Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizga Toshkent shahri Sergeli birga keldik. Mana ko'rib turgan uyimiz 5 qavatli domning 1 qavatida joylashgan uyimizni sotuvda. Orientirlarimizni tushuntirib boramiz. Yo'lda yoqasi shundoqqina magazinlar bor ekan. Servislar. Menga muhit juda ham yoqdi. Daraxtlarga e'tibor bering. Salqingina. Вообще zo'r. Ko'chalarimiz ham tekisgina ekan. Yog'ingarchilikda suv to'planib qolmay, latovlarni ko'rishimiz ham mumkin. Latovlar bor. Вообще zo'r. Mahalla tinch ekan. Yo'lda servis ko'rib turganingizda oldimizda do'kon bor. Lokatsiyalarni Telegram yozsangiz tashlab berishadi. Uy egalari to'g'ridan to'g'ri sotib olsangiz bo'ladi. Uyimizda qo'rxonali uy, 1-qavatda joylashgan. Juda ham zo'r. Albatta to'g'ridan to'g'ri maklersiz sotib olganga nima yetsin va savdolashib olishingiz oson bo'ladi. Uyimizda panelli dom, 1-qavat tarsoy hisoblanadi. 4 xona kvadrat metrlarni ma'lumotlarni video opisiyada olishingiz mumkin. Ekranda uy egalari nomeri e'tibor beramiz. Mana domimiz bo'lsa, kvartiramiz oldida bemalol 3 ta mashina qo'yadigan joyimiz bor. O'zan yashil maydoni archadan ekib qo'yishibdi. Bismillahir rohmanir rohim. Kirganimiz bu balkon qismi, balkon. Kuxna qilingan. Patologlar, natijada patolog. To'g'rida zal. Bu udvoyni zal hisoblanadi, ya'ni 2 ta xona yuradi. Xonamizni ko'rishingiz mumkin. Remontlar средний holatda. Bu bolalar xonasi. Bu yerda koridor qismi. Koridor bo'ylab o'ng qo'lda sanuzel. Chap qo'limizda ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. I bu yerdan ham bizga uning u tarafiga chiqsak bo'ladi, eshiklari ochiladi. Va oxirgi xonamiz 4-chi xona. Bu bolalar yotoqxonasi. Albatta videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Ekranda ko'rib turgan uy egalariga to'g'ridan to'g'ri telefon qiling va narxlarni opisiyada olishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.